Salom do'stlar. Bugun 225 ta olmosga tarkib yig'amiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna va like bosish esdan chiqmasin. Qani unda biz boshladik. Qani? Xo'sh, bu yerdan albatta qizil futbolchini tanlaymiz. Vartalg'a Alisson. Xo'sh, Lebiga Mendes tanlay qolayapman. Kunde. Xo'sh, bu yerdan Nunes tanlay qolayapman. Bu yerdan albatta Bellinghamni tanlaymiz. Bu yerdan xo'sh, Silvani tanlay qolamiz. Olisini. Leoni. Oxirida Messini tanlaymiz mana. Zaxiraga uni. Mana tarkibimiz ham tayyor. Mana tarkibimiz ham tayyor. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bosish esdan chiqmasin. Keyingi videoda ko'rishguncha bo'pti.